Atigi 60 sekundda Napoleonni заказ ga qiladigan variant. Uy sharoitida песочный Napoleonni eng osonini qilamiz. Muzdek suv, tuxum, tuz, уксус siz solib, yaxshilab aralashtirib olamiz va buni холодильник ka olib qo'yamiz. Ungacha muzdek margarin или saryog'ni un bilan тёрка qilib olamiz. Tuxum, уксус li massamizni solib, yaxshilab xamir qorib olamiz. Xamirni yengil qoramiz, mushtlamaymiz. Umumiy xamirni 7 ta, 8 ta bo'lagiga bo'lib, bir marta konvert qilamiz. Холодильник ga kamida 2 soatga yoki 1 kunga tindirishga qo'yamiz. Menda vaqtim kamligi uchun atigi 2 soatga qo'ydim. Bitta-bitta xamir olamizda, unlab unlab yoyamiz. Ahamiyatli joyi, hamma joyini bir xil qilib yoyish kerak. Yoyib olingan xamirlarni xohlagan лист ingizni orqa tarafiga qo'yib, kesib olib, vilka tiqib, qizigan duxovkaga pishirishga qo'yib yuboramiz. Oldi va orqa tarafini qip-qizil bo'lguncha pishirib olamiz. Корж larimiz pishib chiqdi. Endi kremini qilamiz. Yumshoq sariyog' va сгущёнка ni yaxshilab aralashtirib olamiz yoki mikser qilib olamiz. Kremimiz tayyor. Endi корж larimizni xuddi videoda ko'rsatilgandek kremlab olamiz. Ha, aytgancha, Napoleon haqida 30 ta savolga javobni bemalol HD kanalimizdan topsangiz bo'ladi. Buning uchun faqat подписаться bo'lish kifoya. Napoleonimiz tayyor. Xohlasangiz uyingizga, xohlasangiz заказ ga bemalol qilishingiz mumkin. Napoleonni sizlar ham yaxshi ko'rasizlarmi?